Salom bolalar hammaga. Men sizga hozir Play Marketdagi hech qaysi UC взлом, ya'ni UC ishlash ishlamaydi. Men o'zim isbotlab ko'rganman ham. Yo, o'zim ishlatganman. Hech qaysi ishlamaydi. Endi sizlarga men isbotlab beraman. Mana bular вообще ishlamaydi. 40 megabaytingizda yo'q qilasiz. Bular hech qaysi ishlamaydi. UC degan narsani o'zi yo'q. UC, endi UC ishlayotgan anol dasturlar ham bor. Lekin bu Play Marketdagi hech qaysi ishlamaydi-da. Bu Play Marketdagi hech qaysi ishlamaydi. Скачать qilib yotmanglar. Mana men aytyapman sizga, скачать qilib yotmanglar, bekorga vaqtingiz ketadi. Men, bolalar, sizga bitta programmani topib qo'yganman. U обязательно 100% to'lab beradi. Men uni взлом ham qilib qo'yganman. Agar mening kanalimga 50 tadan ko'p obunachi yig'ib bersanglar va o'zingizning Telegram ani boyagi nikkingizni yozib keting, men hammangizga o'sha UC VIP, ya'ni endi UC VIP deyiladi-da, UC VIPni tashlab beraman. U 100% dastur to'lab beradi. Boshqa narsalarga ishonib qolmang. Agar 50 tadan, boya aytganimdek, ko'p obunachi yig'ilsa, men sizga обязательно o'sha UC VIPni beraman. U xohlagan versiyangizga ishlaydi, farqi yo'q. UC cheksiz turadi. Ya'ni u UCda UC cheksiz turadi va unga cheksiz turganidan keyin unga tashlab olsangiz bo'ladi PUBG'ga. Hammaga omad, layk va obuna kutaman sizlardan. Qani, shartlarni tezroq bajaring. Keyin UC VIPni olib qoling. Hammaga xayr, sog' bo'ling.